Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, aziz obunachilar. Bugun sizlarga bitta egasidan Nexia 2 chiqib qoldi. Shuni ko'rsatib o'taman. Yo'qsa egasiga telefon qilib savdolashib, qarz qilsangizda bo'ladi. Mashina o'zimni radnoy kursdoshim. Mana o'zi To'ychibek, Toshkentda yashaydi. Mashinani shu yil olganing, To'ychi qachon olgan? Shu 2023 yil. Ogan mashinani, mashina polni radnoy, kraskasi toza, faqat bitta vakuum joyi bor. Yili 2014. To'rtta balon qo'yibsan-a, to'ychi? Ha, to'rtta bag'i balon diski yangi qo'yilganmas. To'rtta diskka balon qo'yilgan mashinaga. Mana, probegi necha mingta bo'ldi? Bolasi 138. 138 mingta yurgan. 138 mingta yurgan. Aha. Kaltari. Ahimsizga qilmabsan-a, lekin. Yo'q, bozorga tayyorlamabsan-da. Yo'q, bu bozorga olib chiqilgani yo'q. Qani, zavod. Odatda yurganida. 138 mingta yurgan mashin. Halol probegi. O'zini probegi, ha? Video registrator qo'ygan, chixollari bor. Gaz qanaqa? Propani bor, 3-chi paket. Propan. Oldini ochaylik. Oldi. Shuni ochaverdim. Mana oldini ochib ko'rsataman. Bu простой салон, ha? Ha, rul gidravlika. Rul gidravlika. Qada oy korobka motorlar qanday aytaychi? Ular hammasi o'sha haydab yurilgan mashina bir atkaz qilib, mana joylari yo'q. Zanglamaganmi hali chiqib? Yo'q. Zang ko'tarmagan-a? Nimalari yo'q. Bemalol ko'rib tekshirib olaverasizlar. Mashina Toshkent shahrida hozir. Ayni moment. Bu don sekan 1.6. 4-chi pakerlan propan yo 3-mi? 3-chi pakerlan propani bor ekan mashina. Akkumulyatorchi? Akkumulyator yangi akkumulyator. Akkumulyator yangi. Yangi qo'ygan. Moy poy yemaydimi? Yo'q, unaqa moy ishi nimasi yo'q. Bitta moy almashtirsak, moy ham kecha almashtirilgan moy. Moy ham tayyor, almashtirib qo'ygansan. Tayyor. O'sha bir 8 ming, 9 ming dollar GoPro yumshoq balon turibdi. Hali 10 ming ham yurmadi deyapti ona. Yangi balon yumshoq. Yangi yumshoq balonlari bor. Mashina orqalari tonirovka qilib qo'ygan. Xullas, qani bagajini ko'raylik. Tochi. Mijigar pulti ham bor, damina. Ha, mijigar pulti bor. Ichkaridan ochib qo'ysin, sochlari qo'ygandan beri o'zim nima to'g'risini aytsam. Ochib yorchi. Mashina mana svejiy holatda, lekin Nexia 2 ni normalizatsiya qilganidagisi bemalol kelib, hop, kartasiza biladi. Mana bu propan 50 talik balon ekan. Bu eski akkumulyatormi? Ha, eski akkumulyator. Bu pult korobkasi, registrator mana seri korobkali Lenovo qo'ygan ekan. Pastlari zang ko'tarmaganmi kechadi? Bemalol balon olinmagan, zapaska balon to'xtamadi. Akkumulyatorni olib qo'ysang. Qani shu yerga ko'pchilik qiziqadi. Mana bu yoqlari gullab ketmagan hali. Svej turibdi, zapaskasi tushmagan. Blokkachalar qilib qo'ygan. Akkuratni minilgan mashin. Probegi 138 ming qaytmagan o'ziniki, ha? Ha, o'ziniki bu. Chunki bu o'zimni sotib olgan odamim ham o'zim tanib, tog'amdan olganman. O'zing qarindoshingdan olgan. Salondan olgan, qanaqa haydagan, nima degan o'zim bilib ko'rib. Oldin Qashqadaryoning mashina o'zi aslida. Ya, o'zi Qashqadaryoniki bu. Hozir mashina ham o'zim onamning nomida. Bemalol u dokumentda nimalarda muammo yo'q. Muammosi yo'q. Ha, o'zim onamning nomida. Bu mashinadan o'sha tog'amdan olgan, tog'am ham o'sha salondan olgan. Salondan olgan birinchi kelib, mana shuni haydalgan. Shuning uchun mana 2014 bo'lsa ham probegi 138 ming. Ezib haydalmagan. Oylik nohaq haydalgan. Qadavoylarda ish yo'qmi? Yo'q, aytaman. Hech qayerda ish yo'q, ha? Hamma narsasi Abishni haydab yurgan mashina, olib haydash kerak, o'zi gazi, benzinni solib. Nechi pul deymiz buni narxini? Bu yoqdan kechib o'tirsin. Mana 138 mingta yurgan deyapti. Probegini bemalol tekshirtirib olaverasizlar. Toshkent shahar bo'lsa, bemalol ko'rib olsangizlar bo'ladi, kelib mashinani haydab ko'rib. Mashinda hozir biz to'g'risi 7 ming deyamiz, Rashid. 7 ming. Agar oladigan odam bo'lsa, kelib ko'rib, bir ma'qul bo'lsa agar, xolisa o'tib berib, nima qiladigan joyimiz bor. 7 ming dollardan kelishtirib berasan, ha? Xolisa. Oladigan odam bo'lsa, kelishib, kelishtirib beradigan joylari bor. Kelishiladigan joyi bor. Faqat naqd pulga berasan yo bo'lib berishga? Yo'q, xolisa faqat naqdga sababi sotayotgan sababi ham shu pul hozir. Pul zarur bo'lgani uchun.
pul zarur bo'lgan, shuning uchun sotyapti bunisi. O'zi minayotgan mashina mana egasidan, xudolasin. Shunaqa. Telefon nomerlarini chiqarib qo'yaman, bemalol telefon qilsangizlar bo'ladi. Toshkent shahridagilar bo'lsa, agar viloyatdan telefon qilaversizmi? Bemalol kimga? Kelib, ha, endi shu yaqin atrofdagilar bo'lsa, kelib ko'rib bemalol o'ketsizlar bo'ladi, har qisizlar bo'ladi. Mashina ishonchli. Sizlarga doim ishonchli narsalarni ko'rsatamiz, xudolasi. Yaxshi mashina, uyaltirib qo'ymaydi, men o'zim garantiya beraman. Mashinaga javob deyapti, men bunga ishonganim uchun sizlarga ko'rsatyapman, xudolasi. So'ng qo'polga aytsa, bir qo'l haydalgan mashina deyapti. Chunki o'zimiz ham olganimizga hali 4 yo 5 oy bo'lmadi-da. Bu olib sotar emas, prosta shu yerda ishlaydi, shu yerda haydab yurgan, Toshkentda yurgan mashina. Olgandan keyin shu o'zim ham shu 4 yo 5 oy ichida hali 7 yo 8 ming yurildi-da. Chunki ishga borib kelib, shaharda ichida aytganda, o'zi ishlab yurganda mashina. Pulni kelishtirib beradi, telefon qilaverasizlar. Bemalol aloqaga chiqib, kelishib, qolganini baraka qilaverasizlar. Xohlasa, rahmat. Kattakon rahmat. Davay aytib ichbek, joningiz sog' bo'lsin, jo'ra. Like bosib qo'yishingizdan chiqmasak, next ikki o'moqchi bo'lganlarga videoni joylatib qo'yinglar.